Toshkent axborot texnologiyalari universitetida joriy yilda bakalavriat ta'lim yo'nalishiga 25 ta ixtisoslik bo'yicha 3000 nafar talaba o'qishga qabul qilindi. Universitet professor o'qituvchilari talabalar ishtirokida yangi o'quv yili ochilishiga bag'ishlangan tadbirda yurtimiz madhiyasi yangradi. So'z olganlar mustaqillikning buyuk ne'mat ekanligi, uning zamirida erkin va farovon hayot, tinchlik va osoyishtalik mujassamligi, har bir xalq va millat o'z erki va ozodligi uchun matonat ila kurashib yashashi katta sharaf ekanligini ta'kidlab o'tishdi. Tanishuv hamda tabrik ruhida kechgan tadbir oliy ta'lim muassasalariga qabul qilingan talabalarni universitetga tezroq moslashishi, ustozlar bilan yoshlar o'rtasidagi iliq muloqotni yaratilishi uchun ilk qadam bo'ldi. Oliy ta'lim muassasasining ichki tartib qoidalari va shu kabi zaruriy axborotlar bilan tanishtirildi.